Hamkorlarimiz, kuzatuvchilarimiz, mana bunaqa вкладыш larimizdan keldi. Erkaklarga ham va ayollarga ham kelgan va qo'shimchasiga mana bunaqa shprislar kelgan. Mana hozir mana shu mahsulotlarimizni qanaqa natijasi borligini o'zlaringiz eshitishib guvohi bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum, aziz hamkorlarimiz, Greenleaf oilamiz. Mana bu mahsulotlarimiz. Man 5 yildan beri farzand ko'rmasdim. Eko ham qildirganman, inseminatsiya ham qildirganman, boshqa yo'llarni ham qilganman, lekin aynan Greenleafga kirib hamkor bo'lganimdan keyin 1,5 yil ichida man bu mahsulotlarga ishonch hosil qilmasdan turib olib, bitta ustozimni takliflari bilan ishlatib ko'rganman va bir oy davomida ishlatganman. Man bundan 2 dona shprisidan ishlatganman va 3 dona вкладыш dan ishlatib, har kunimga bir oy muddatida deyarli бамбуковый salfetkamiz bor, antibiotikli, mana shuni ежедневка sifatida qo'yib yurib, alhamdulillah, Allohga shukur, Alloh beraman desa hech nima emas, 8 oylik farzandim qornimda. Mashalloh. Bu Greenleafni Sog'-omongina mevasi. Bu Viktor Yufi deymiz buni biza tilimizda. Greenleaf manga dunyoni berdi. Sizlarga nima berdi, bilmadim. Kimgadir pul, sayohat, katta katta status, natijalar bergandir, ammo manga 5 yillik orzuyimni farzand berdi. Man Eng dunyoda katta baxt. Ha, dunyoda eng baxtli onaman, chunki odamlar farzand ko'rish uchun chet ellarda davolanib, лечение qilib keladi, ammo man shugina oddiygina har kunlik olib ishlatadigan лечение mahsulotlarimizdan foydalanib, Allohga shukur, onalik baxtiga muyassar bo'ldim deyman, alhamdulillah. Ko'z Sizlarga ham tegmasin. Tavsiya qilaman. Kimlardir, bilaman, qayerlardadir nimadir лечение olish uchun qanchadir millionlab pulini yo'qotib yuribdi, lekin sizlarga man bu mahsulotlarni tavsiya qilaman. Kelib ishlatib ko'ringlar va hamkor bo'linglar bizga. Rahmat. Mana hammaga mana shunaqa mahsulotlarni o'zlaringiz uchun olib iste'mol qilish bilan birga mana shuncha tovarlarni ham olishlaringiz mumkin. Yana 50%da.